Muallif Shamsinur. Bu voqea aynan shu yerda tugashi mumkin edi. Afsus, Karim qizlarni qoldirib ketmaganda. U qaytib kelib kuzatib turganda Zaynab va Umidni ko'rdi. Eng yomoni keyin sodir bo'ldi. Karim Umidni oldiga borib Zaynab haqida so'radi. "Do'stim, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim." "Xo'sh, sizni tanimay turibman." Umid chinini aytdi. "Zaynabxon kim bo'ladi sizga? Tanishmizmi?" Zaynabni hozirgi muomalasidan jahli chiqqan Umid uning nomiga bo'xtonlarni ag'dardi. "Ha, u qiz bilan maktab vaqti sevishardik. Qilmagan ishimiz qolmagan. Keyin boshqasiga tegib ketdi. Hozir ham ko'zimga olovdek ko'rinib ketganda borsam o'zicha noz qildi." "Yo'q-e?" Karim o'zini go'llikka soldi. "Siz kim bo'lasiz?" Umid so'radi. "Men ham shu qizga ko'ngli tushganlardan." "Harakatingizni qiling. Qani ilinarmikan?" Umid ketib qoldi. Ammo endi Karimni qo'lida dalil bor edi. U Zaynab va Umidni rasmga olib ulgurgan. Aksiga Zaynabni bitta o'zi o'sha yerda o'tirganda. Kamiga Karim diktofonni ham yoqishni unutmagandi. Umidning barcha gaplarini yozib olganda. Muxlisa va Mirshod qo'lida muzqaymoq va sok ko'tarib kelishdi. "Kelinoyi, zerikib qolmadingizmi?" "Yo'q-e, dam olib o'tiribman." Ular menga muzqaymoq uzatishdi. Keyin maqsadga o'tdik. "Kelinoyi, oyim qarshilik qilyaptilar. Ammo men Muxlisni qattiq sevaman. Usiz hayotimni tasavvur qila olmayman." "Muammo nimada?" Mirshod xo'rsindi. "Oyim va xolamlar qaynonangizni..." Mirshod aytishga qiynaldi. "Oyijon shunaqa bo'lganlari bilan Muxlisa unday emas-ku. Folbinlar bilan bir dasturxonda o'tirmayman deyaptilar." Men muzqaymoqdan bir luqma olib sekin yutdim. Mirshodning yuragi og'riyotganini, Muxlisaning ko'zlaridagi umid va qo'rquvni ko'rib turardim. "Mirshod," dedi muloyim ohangda. "Muhabbat bu sinov. Ba'zida sevgi uchun kurashishga to'g'ri keladi. Muxlisani haqiqatdan sevgan bo'lsangiz, uni aslo qo'yib yubormang." Mirshod bosh irg'adi. "Men harakat qilaman, lekin ularni qanday ishontirishni bilmayapman. Muxlisa men uchun begona emas. Qalbimga joylashib bo'lgan. Oyimlar folbinlarga nisbatan iliq fikrda emas. Shu katta muammo bo'lyapti." Muxlisa yelkasini qisib past ovozda dedi. "Men uchun jang qilmang Mirshod. Agar sizni qiynayotgan bo'lsam, u holda bu munosabatni hoziroq tugatamiz." Mirshod darrov unga yaqinlashdi. "Qanaqasiga tugatamiz? Men seni tashlab ketmayman. Hamma narsa o'tadi. Agar kerak bo'lsa, uyimdagilarni ham rozi qilish uchun yillar kurashaman. Faqat sen yonimda bo'lsang bas." Men ularning gaplarini tinglab, yuragim erib ketdi. Qachon ular bu darajada sevishishga ulgurishdi ekan? "Sizlar bir-biringizni asranglar," dedim jilmayib. "Muxlisani tanlab noto'g'ri qilmagansiz Mirshod. U ko'ngli toza, mehribon qiz. Endi esa nima bo'lishidan qat'iy nazar, birgalikda kurashinglar. Men yoningizdaman. Qo'limdan kelgancha yordam beraman." Muxlisa ko'zlarida yosh bilan menga qaradi. "Rahmat kelinoyi." "Rahmatni keyin aytarsiz. Muzqaymoqni eritib yubormang," dedim kulib. Uchovimiz bog'da o'tirib muammoni yechimi haqida bosh qotirardik. Karim endi qanday bo'lmasin o'zini bir tiyinga olmagan bu qizga tish qayradi. "Bu asov otni bir kun bo'lsa ham xotin qilaman." U shu so'zidan kerilib qo'yardi. Karim boyvachcha bo'lib ko'p joyga qo'li yetgan. Ne go'zallar uni quchog'iga kirishga shay turganda, bu sochi uzun aqli kalta uni mensimadi. Ammo o'zi ham rosa ketvorganda, uzun bo'yli qomati modellarnikidek oppoq yuz, shu oppoq yuzni biroz qizarib turishi o'zgacha husn bag'ishlaydi. Qayrilma kipriklarga zeb berishni keragi yo'q. Shunchalar quyuqki, Zaynabni yanada go'zal ko'rsatadi. Qoshi terilganga o'xshaydi.
lekin asliyam qop-qora bu qoshlar jigarrang ko'zlarga yarashib turibdi. Bejirim burnida nuqson yo'q. Hozirgilar operatsiya qilib yetishayotgan chiroyli burunni tabiat Zaynabga tekinga in'om etgan. Lablari g'unchadek qirmizi. Bir qaraganda yana qayta qarashga majbur etadigan chiroy edi bu. Karim hammom yo'lida Zaynabni o'ylab, qanday bo'lmasin, u bilan visol zavqini totib ko'rishga ishonardi. Bu yo'lda uni do'stini xotini ekanini ham qiziqtirmasdi. Ertaga yana biror bir bahona bilan Zaynabni uyiga boradi. Ilojini qilsa, Zaynabga aytgulik gaplari talay. Qani, shundan so'ng ham bu qushcha undan qutula olarmikin? Bugun negadir juda bezovta bo'ldim. Qornimni pastida og'riq sira tinmayapti. Birinchi bolam nobud bo'lgani sabab undan xavotirdaman. Endi qizimni menga qarshi qayrayapsanmi? O'rnimdan zo'rg'a turarkanman, qaynonam bostirib kirdi. Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Nimani? Muxlisga onang jodugar deb sen aytayapsan. Oyi, bu nima deganingiz? Eshitib qo'y. Seni yo'q qilmasam yurgan ekanman. Sira ham meni qabul qiladilar deb o'ylama. Senga bu uyda joy yo'q. Seni ko'raversam, o'sha iflos otangni yuz ko'zi oldimdan ketmaydi. Otang bilan qo'shmazor bo'lgur. Qaynonam chiqib ketdi. Men hangu mang bo'lib qolgandim. Bu ayolni otam bilan necha pullik ishi bor? Otam unga nima qilgan? Qaynonamning og'zidan chiqqan so'zlar qulog'imda gumburlab yangrayverdi. Otang bilan qo'shmazor bo'lgur. Bu nima degani? Bu ayol otamni taniganmi? Orada nima bo'lgan? Shu savollar miyamni teshib chiqayotgandek edi. Qorindagi og'riq ham kuchayib bordi. Qo'llarim qaltirardi. Qo'rquv, iztirob, hayrat barchasi yuragimni siqib yubordi. Men devorga suyangancha pastga cho'kdim. Ko'z oldim qorong'ulashib, butun tanamda titroq paydo bo'ldi. Shu payt eshik ochilib, Murod kirib keldi. U meni ko'rib cho'chib ketdi. Zaynab, nima bo'ldi? Nega yuzing oqarib ketgan? Murod aka, men gapira olmadim. Ko'zlarimdan yosh oqib tushdi. Murod zudlik bilan yonimga o'tirdi. Meni bag'riga oldi. Chuqurroq nafas ol, sevgilim. Menga ayt, nima bo'ldi? Qornimda og'riq bor. Murodning yuzidagi iliqlik bir zumda o'chdi. Ko'zlari jiddiylashdi. Jag'lari qattiqroq qisildi. Hoziroq doktorga boramiz. Murod meni ko'targancha mashinasiga yugurdi. Eng qizig'i, men uydan chiqqan vaqtimdanoq og'riq yo'qoldi. Murod aka, o'tib ketdi. Hozir bukchayib turganding-ku? Rostdan o'tdi. Murod qaysarlik qilib turib oldi. Baribir boramiz. Ko'ngil xotirjamligini o'yla. Qarshilik qilmadim. Nuriya kelinining rasmiga erinmay niyni sanchib o'tirardi. Yana qog'ozga chizgilar chiza boshladi. Iflos. Men bilan o'ynashni ko'rsatib qo'yaman senga. Bir vaqtlar otang opam bilan sevishib yurib, onangga uylanib ketganda, keyin otam opamni sevishganini bilib, g'azab otiga minib, opamni duch kelganga uzatdi. Bechora opam kun ko'rmadi. Eri itni kunini boshiga soldi. Opam axiri o'lib qutuldi. O'sha onang bo'lmaganida shuncha gap bo'lmasdi. Opam o'lmasdi. Otang va onangni deb bo'ldi hammasi. Nuriya ichidagi gaplarni aytgancha mashg'ulotini davom ettirdi. Badanimga mayda nishli narsalar o'rmalab yurgandek bo'layapman. Mashinada ketarkanmiz, ahvolim og'irlasha bordi. Hozir doktor yaxshi dedi-ku? Murod xavotir oldi. Hozir. Duolarni o'qiy boshladim. Murod aka, menga dam soling. Nasni o'qib iltimos. Mashina bir chetiga to'xtadi. Murod tinimsiz surani aytib turib, boshini ushlagandi. Biroz o'tib, barchasi yengillashdi. Bitta iltimosim bor. Nima? Bolamiz tug'ilguncha alohida yashasak maylimi? Nima deysiz? Esing joyidami? Odamlar nima deydi? Men Murodga tushuntira olmasdim. U onasini qandayligini bilmaydi. To'g'ri bu gapingiz. Keyin jim bo'ldim. Karim bugun bozorda yangilik bo'lgan qovunni olib Murodni uyiga bordi.
Murod, hoy Murod. Bularda bu vaqtda Murod ishda bo'ladi. Eshikdan uni uyqusida ham oromini olgan malak ko'rindi. Karimni ko'rib yuzidan g'azablanganini sezish qiyinmasdi. Murod akam ishdalar. Zaynab joyidan qo'zg'almay javob berdi. Buni oling. Kerakmasdi. Uyda kim bor? Karim atay so'radi. Oyjon. Chaqiring. Zaynab kalovlanib qoldi. Demak, uyda hech kim yo'q. Karim bir ikki qadam ichkariladi va qo'lidagi qovunni yerga qo'ydi. Zaynabxon, Umid siz haqingizda juda ajoyib gaplar aytib berdi. Tarixingizni bilib bo'ldim. Taklifim o'z kuchida. Ablah, bor toshingni ter. Bu yana do'stmish. Oltinga o'rab tashasa ham itga kerak bo'lmaysan sen, iflos. Zaynabning yuzida jirkanishga o'xshash mimika hosil bo'ldi. Hali gapimiz tugamadi. Sog' bo'lasiz. Karim kulganicha chiqib ketdi. Ammo Zaynabning gapi uni sabrini toshirib yuborgandi. Telefonini olib Murodga qo'ng'iroq qildi. Allo, do'stim, bormisan? Karim, yaxshimisan o'rtoq? Kechda bir o'tirmaymizmi? Ancha bo'ldi ikkimiz gaplashmadik. Xo'p, mayli. Qayerda o'tiramiz? Seni kafengdan yaxshi joy yo'q. Unda men stol tayyorlatib qo'yaman. Kelaver. Bo'pti, jo'ra. Karim telefonni qo'yarkan yuzidagi tabassum asta yo'qoldi. Ko'zlarida esa yana o'sha qasos alangasi chaqnadi. Endi ko'rasan Zaynab. O'zimni mensimagansan-a? Endi seni menga zor qilaman. Qanday qilib? Senga eng og'ir zarbani ering Murod orqali beraman. U mashinasini haydab ketdi. Yuragidagi g'azab uni jim turishga qo'ymayotgandi. Kechqurun kafeda ikki do'st bir stolda o'tirishdi. Karim odatdagidan boshqacha edi. O'zini sokin, sal bo'lmasa mehribon qilib ko'rsatardi. Eshit Murod, men senga bir haqiqatni aytmasam bo'lmaydi, dedi Karim qadahini qo'yarkan kelganlariga bir soat bo'lganida. Bilasanmi, men senga do'stman. Ammo ba'zi do'stliklar sinovga olinar ekan. Murod unga sinchiklab qaradi. Nima deyapsan? Men bugun siznikiga borgan edim. Zaynab men bilan juda qo'pol gaplashdi. Yaxshi. Bunga e'tibor bermasam ham bo'lardi, lekin bilasanmi do'stim? Men o'zim istamagan holda bir narsaga guvoh bo'ldim. Murodning yuragi gupillab urdi. Qanaqa narsa? Karim biroz sukut qildi. So'ng maqsadli ravishda davom etdi. Zaynab bilan Umid bir paytlar juftlik bo'lgan. Umid menga hammasini aytdi. Hattoki u hali ham Zaynab bilan. Xullas, xotining hamon u yigitni unutmagan. Eng yomoni, bugun men unga eringiz bor, bu yo'ldan qayting desam, menga aytmagan gapi qolmadi. Murod bu gaplarni eshitib jim bo'lib qoldi. U Karimga ishonardi. Juda ham ishonardi. Yuragi g'ash tortdi. Karim, bu gaplaring rost bo'lsa, men buni o'zim tekshiraman. Ammo isboting bormi? Tekshir. Men sening do'stingman, dushmaning emas. Mana bu rasmga qara. Bog'da Umid Zaynabga qarab turardi. Orasi uzoq bo'lsa ham ikkisidan boshqa birov yo'q edi bog'da. Murodning qo'llari musht tugildi. Do'stim, bu hammasi emas. Buni eshit. Karim Murodga Umid Zaynab haqidagi gaplarni aytayotganda yozib olgan audioni qo'yib berdi. Murod ich-ichidan to'kilib ado bo'ldi. Bu yolg'on deb ayt. Murod bokalni mahkam qisdi. Ko'zlari g'azabdan qizarib ketgandi. Men ham yolg'on bo'lishini istardim. Karim o'zini g'amxo'r do'stdek tutdi. Murod bokalni yerga zarb bilan urdi. Men buni shunday qo'ymayman. Murod so'kingancha stolni tepdi-da, chiqib ketdi. Karim uni ortidan nim tabassum qilgancha qoldi. Endi ko'ramiz Zaynabxon. O'zing mendan panoh istab kelasan. Karim mashinasini kaltini o'ynagancha o'rnidan turdi. U bugungi Zaynab tushadigan qiyinchilikni o'ylab, ich-ichidan xursand bo'lib ketayotgandi. Uxlashga qiynalib, u yoqdan bu yoqqa ag'darilib yotgandim. Murod keldi. Shirakayf. Darrov o'rnimdan turdim. Yaxshi keldingizmi? Uni ko'zlari qizargandi. Xuddi qattiq asabiylashgan odamdek. Yaxshi. U meni o'zidan nari surdi.
Sizga nima bo'ldi? Murod yana indamadi. Yostiqni oldida boshqa xonaga o'tib ketdi. Hayron qoldim. O'sha kechasi bilan sababini o'yladim. Agar Karim aytganida aniq meni haydardi. Murod buni shunday qo'yib qo'ymasdi. Murod Karimni oldidan chiqqandan keyin uyiga borguncha o'ylab bordi. Yo'q, u hozir Zaynabni haydolmaydi. Zaynabni qornida bolasi bor. Yana Zaynabni borar joyi yo'q. Ammo qilgan xiyonati rasmlar ham dalil bo'lib turibdi. Murod ikki o'rtada qoldi. Hayoti barbod bo'lish arafasida turibdi. Xotini nima qilsa bo'ladi? Yo'q, kuzatadi. Qani qachon uchrashib ulgurar ekan o'sha yigit bilan? Mana, xotinini ko'rib urib yubormaslik uchun o'zini arang tiydi. Muammoni kattalashtirmaslik uchun alohida xonaga chiqib ketdi. 3-kun bugun. Murod men bilan tuzuk gaplashmaydi. Ha yoki yo'qdan nariga o'tmaydi. Hatto menga qarab ham qo'ymaydi.